5 yoshli o'g'limga qo'shib ham ovqat yedirolmasdim. Кириешки, chips, напитка. Sani farzandinglar ham shunaqami? Oqibatda bolam ozib ketdi va asabiy, ranglari xira, yuz va tanasida oq dog'chalar, qorin og'rig'i. Gijjalardan davolamasak bo'lmaydi deb turmush o'rtog'im bilan 18 yillik tajribaga ega doktorni topdik. Olib bormoqchi edik-u, lekin negadir ortga surilaverdi. Bu orada internetdan bezarar bo'lgan dorilarni topdim. Onajonlardan ham ijobiy отзыв lar ko'p edi. E'tiborimni tortgan narsa tabiiy mahsulotligi va ma'lumot qidira boshladim. Topgan ma'lumotlarim meni hayratga soldi. Allohim biz uchun shunday bebaho ne'matlarni yaratib qo'ygan ekanki, lekin biz bee'tiborlik, ishonchsizlik qilarkanmiz xolos. Ikkilanmay xarid qildim. Bolajonimga ichirishni boshladim. Avvaliga ishtahasi ochildi va 20-kunlarda gijjalari tusha boshladi. Hatto tuxumchalari ham juda ko'p, juda ham ko'p edi. Bechora bolani ichi to'lib ketgan ekan. Sizlarga aytgan 18 yillik tajribali doktorga Telegram orqali video tashladim. Tavakkal, javob yozib qolar deb. Ha, bu gijja tuxumlari, shilimshiqlar esa lямбля degan javob keldi. Yaxshiyam bolamga olib ichiribman. Alhamdulillah. Va hurmatli onajonlar, sizga ham ushbu mahsulotlarni tavsiya etaman. Shu набор ni o'zi bilan bolajoningiz ham gijjalardan qutuladi, ham immuniteti.